Ahmad Yasin. Rabiya onajon. Olloh qayerda? Alloh tepada. Olloh nechta? Alloh tepada. Olloh nechta? Bitta. Dining nima? Dinim islom. Payg'ambaring kim? Payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Молодец. Kitobing qaysi? Kitobim Qur'on. Молодец. Tilaging nima? Iymon. Молодец. Qiblang qaysi? Qiblam Ka'ba. Молодец. Millatim? Millatim Ib. Ibrohim Hali Uno. Молодец. Молодец. Aqlli bolasan, xo'p? Hop. Zo'r bolasan, xo'p? Hop. Man seni yaxshi ko'raman, xo'p? Hop. Salom ayt. Onajon, man sizni yaxshi ko'raman. Oshanam onam, jonim onam, jonim onam. لنا فيه ظن.